Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Duvel kompaniyasidan shunaqa паровой утюг larni обзор qilamiz. 150 gradusli bo'ladi. Bu ham vertikal, ham gorizontal ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, buni ishlarini ko'rsatamiz hozir sizlarga. Uni ichidan shunaqa насадка si chiqadi. Щётка li. Hop, o'zini ichidan shunaqa suv quyadigan idish chiqadi. Va утюг imizni o'zi. Buni yaxshi tomoni qolgan паровой larga qaraganda ancha yaxshi, gradus kuchli, simlari uzun bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, teshikchalari ham ko'p, ham katta-katta bo'ladi. Hop, регулировка lari bor, displeyli bo'ladi. Suvlari shunaqa tagidan chiqadigan bo'ladi. Bu yerda suv chiqadi. Bemalol shunaqa qilib ishlatsanglar bo'ladi. 3 ta скорость i bor, bu yerdan o'chirib yoqish knopkalari bor. Hop, kompaniya Duvel bo'ladi, sifati zo'r. 150 gradusli пар haydab beradi. Ham vertikal, ham gorizontalni ishlatsanglar bo'ladi bemalol. Kimga shunaqa sifatli dazmollar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasizlar. Abu Saxiy 123 do'kon. Nima? Shuncha qilganim ko'tiga tiqdi.